piyodalar hamda velosiped haydovchilari takror-takror aytilishiga qaramasdan hamon qoidalarni muttasil ravishda buzib kelishmoqda. Buning natijasi esa juda ham ayanchli yakun topadi. Bunga misol tariqasida Toshkent viloyatining Piskent tumanida ketma-ket sodir bo'lgan aynan piyoda va velosiped haydovchilari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini ko'rsatish mumkin. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida aynan Piskent tumanida maxsus tadbir tashkil etishdi. Yo'l harakati qoidalariga nisbatan bepisand bo'layotgan piyodalar hamda velosiped haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Sizlarni to'xtatishimizdan asosiy maqsad hozir mana harakatlanib kelyapsizlar-da piyodalar o'tish joyi, to'g'rimi? Piyodalar o'tish joyidan qanaqa harakatlanish kerak velosipedchi? Shu bo'lish kerak. Sizlar nima qildinglar? Yurib o'tib keldinglar. Qoida buzildi, to'g'rimi? Sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini tahlil qilganimizda 22% avariyamiz aynan velosipedchilar ishtirokida sodir bo'lyapti. Agar yana shunaqa holatlar takrorlansa, qoida buzarlik bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Qoida buzarlarning aksariyati inspektorlar turgan vaqtdagina qoidalarga amal qilishadi. Boshqa vaqtlarda esa beparvo bo'lib ehtiyotkorlikni unutishadi. Avtomobil yo'llaridagi mana bu holatlarni har kuni, har joyda, har lahzada ko'raverib, ko'zlar ham o'rganib ketdi. Go'yoki bu odatiy holdek. Shunday yurish qonuniydek tuyuladigan bo'lib qolgan. Bu esa aslida ehtiyotsizlik, qoidalarni mensimaslik, uning talablarini bajarmaslikdir. Yo'l transport hodisalari tahlil qilinganda piyodalar va velosipedchilar tomonidan sodir etiladigan qoidabuzarliklar asosiy yo'l transport hodisalarining sababi bo'lib kelmoqda. Shuning uchun ham Toshkent viloyatining Piskent tumanida velosipedchilar va piyodalar qoidabuzarliklari bo'yicha reydlar o'tkazilib, ushbu reydlar davomida bir necha qoidabuzarliklarga choralar ko'rdi va kerakli profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Haq gap, hamma narsa o'zimizga va qoidalarga nisbatan bo'ladigan ongli munosabatlarimizga bog'liq. Shunday ekan, yo'lda hamisha hushyor va sergak bo'laylik.